BYD avtomobilini haydaydigan akalarımızga lifehack'ga zo'r bor. Agarda uyingizda tok, ya'ni svet o'chib qoladigan bo'lsa, xavotirga o'rin yo'q. Ya'ni oddiygina shunaqa perexatni sotib olasizlar, 450 ming so'm turar ekan. Keyin udin yutilingizni shuni chiqib, olib borib, qatga xolasizlar, ishlatursizlar bo'ladi. Agarda mana shu similani bu yog'ini ham vilka qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu uni razetkaga o'xshagan joylarga uyga setka ulab qo'yiladigan bo'lsa, butun uyingizda ham ishlatsangiz bo'ladi bemalol. Faqat 3.5 kilovatgacha ulashingiz kerak bo'ladi. Undan uyog'iga katolimizni mashinamizni o'zi o'chirib qo'yar ekan. Bu narsa faqat BYD va yana bir qancha kam mashinalarda chiqqan ekan. Agarda boshqa elektromobillarga ham qo'yadigan bo'lsangiz, yana qanchadir summaga apparatni sotib olib, keyin qo'yishingiz mumkin. Lubo elektromobilga ham qilsa bo'ladi bunaqa ishchi. Biz hozir ishimizni to'xtab qolgan edi. Butun mahallada svet yo'q. Bizani uyimizda, ishxonamizda, ya'ni svetimiz bor. Hozir ko'rsataman sizlarga pastda. Mana shu xonada ishimiz azgina qolib ketgan edi. Dazmollarimiz yo'q-ku, qaranglar. Va shchotchigimiz bor, mana bitta sotib olgan edim. 1.4 kilovat sarflayotgan ekan. Hozir bitta dazmolimiz yo'q. Ikkala dazmol yongandi ham 2 kilovat yonmoqdi umumiy. Shuni bemalol ko'tarib beryapti. Ishimiz inshaalloh to'xtab qolmaydi, bitadi. Elektromobil haydanglar va zamon bilan hamnafas bo'linglar. Yoki Visman katolini olinglar va zamon bilan hamnafas bo'linglar. Salomat bo'lasizlar.